Radio Handa. Assalamu alaikum usta. Haliga qo'llamamizni qaytadan chop etayotgan paytimizda mana shu narsalarni hammasini shuni ichiga shunda kirgizib urib yuboramiz. Xo'sh, to'n og'ishlar bor, iplar bor. Haliga kelgan haliga men rangli. Rangli. Har xil. Hozir ko'ramiz qanaqaligini. Xo'sh, bunisi. Yaxshi. Qizarish, bunisi. Sariq, sariq. Bunisi. Ko'k. Yaxshi. Tugmachalar bor. Mana qani. Hozir ko'ramiz. Juda ko'p qidirdim-da bu tugmachalar. Ajoyib bo'ldi. Ajoyib. Xo'sh, yaxshi. Santimetr bor. Mana qarang. 100 santimetr. Uzunligi necha? 20 metr. 20? Ha, yaxshi. Biroz uzunroq, lekin bo'ladi. Yaxshi. Mana. Xo'sh. Endi. Xo'sh, men bor. Qaychi. Eng katta qaychalar, yana bir kichkina qaychi. Bu yaxshi. Bunisi o'zimiz bilan. Bo'ladi. Yana buyrak ratib o'ynmang. Diyam kerak bo'lib qoladi. Ana shunaqa. Xo'sh, siz ajoyib kishisiz. Siz hali ketmaydi, lekin mana bu boshlabsiz. Kelgusida sizdan juda ham ajoyib mijoz chiqadi. Ha? Hali ke hamma narsani muhayyo qiladigan intizomli mijoz chiqadi. Qo'yman sizga. Rahmat sizga. Qo'llamamizni yangitdan yozayotgan paytimizda mana shu sarlarni hammasini kiritib yuboramiz dedi. Juda ham maqtab yubordingiz-ku. Mana bu qog'ozni ham olib qo'ying. Ko'rmadim. Spravka. Poliklinikadan spravka. Spravka? Spravka. Bizga spravkani kerak yo'q. Endi har ehtimolga qarshi olib keldim. Bizni qo'llamamizda spravka deyilmagan. Nimaga spravka? Bilasizmi, bu spravkani olganimiz sababi haligi ikkala qo'l va oyoqlarimning uzunligini bir xil ekanligi haqida.
رحمت سگه می رحمت سگه قایل من منی هم حالی که یاز قایمز حالممز قیتتن چاپ اتکن پیدمز ده آدملردن سپرد که طلب کنش البته یازو بودمز رحمت بولده خمال ارسه محیا سس کته بریم رحمت خب سلامت بولین سلامت بولین بو دوتای مکه نمه مکه این که ریلین نرسه ایستن چکت کن مکه هلیگه ماشینان مکسه ایوکی بوله نیچه دیلده نیچه دیلده شوین که آوار باب یورگندن کوره مگزندن تایار کستم آسان بومست مده ای خزمت ایندن ارگلدم مکه We'll be right back.